Бля, bunaqa odamlar kamayadi desam, наоборот, ko'payyapti. Yo, блядь. Ego, jigarlar, "Man bir" deb yozish emas, "Man oxirgi" deb yozishni o'rganamiz. Ofar. Haligacha tushunmayapman. Yozishyapti haligacha. "Uxlamaysanmi?" deb. Nima, блядь? Сообщение jo'natsam, уведомление keladi sizlarga. Wow, Ahror Alibekov yozibdi. Qani, bitta kuzataychi. Vau, borib uxlayman yana, давай. Liftda sizlarda ham shunaqa bo'ladimi? Anaqa o'zinglarga qarab qo'yasizlar oynada. Восьмой этаж. И bular o'zinglarga qarayotgan paytinglarda mana bu kameraga sekin e'tibor berasizlar. Bular kimdir kuzatyaptimi mani? Привет. Вот yaxshiyam shunaqa o'rtoqlarim bor ekanda. Вот hayotimda hamma narsa zo'r bo'lishni boshladi. Ishlarim o'xshashni boshladi, Xudoga behisob shukur. Mana oq полоса ketdi. Mana yaqinda uylanyapman, oilali bo'lyapman. Endi hammasi zo'r, Xudoga shukur. Og'aynim telefon qiladi-da. "Чё там, Ahrorchi, kontrga go ma?" Блять, 3:30 bo'ldi, endi kiryapman uyga. Короче, hozir bitta ish tugatib uyga kelgandim. Maza qilib dam olaman. Charchog'imni chiqaraman. Uxlab olaman, ozgina mizg'ib olaman 15 minut desam. Eshitilyaptimi yo'qmi sizlarga, но tepadagi брат larga kattakon rahmat. Ha. Yeah, bro. Yeah. Rahmat! Типичный situatsiya bo'lyapti-da. No, aldashyapti-da, aldashmayapti-da bizanikilarni. A, bo'pti. Конечно, блядь. Kommentariyaga rasm tashlanglar desam, bittasi "Man bor". Alright. Jigarlar, nima gap? Man shaxs ekan ofisga keluvdi APKga. Mana buni qaranglar, ya ебал nima bu, блядь. Bomba. Bomba anakonda. Так, mana bunaqa yoqilar ekan. И бля, buni bo'ldi. Ебать, бля. Bo'ldi, bong'illab ketar ekan bu. Давайте. Конечно, 15 Pro Max. Hay. Zo'r telefonda baribir. iPhone'da, iPhone'da qotib turadi bir-bir shunaqa, блядь. Qotib turadi, bo'p turadi-yu hammada, блядь. Yoki puli tushib qolibdi, olib qo'yavering. Nima ish qilasizlar bo'lmasam, ishlamay ishlataman. O, yana bitta bering bo'lmasam. Nima ishlab chiqardingiz, aka? Yaqin съёмка sini qilaman. Sir bo'lmasa shuncha pul topish uchun qancha ishlashingiz kerak? Topadigan top bo'lganman. Endi pul topmaysizmi? Endi pul mani topadi. Beta, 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 beta. Yana bitta narsani sezdim-da. Man doktorlarga kirdim, juda ham ko'p doktorlarga kirdim-da. И почти hammasi menga, "Ну, bunaqa qilasan? Ну, Mahmudga bundan qilasan" deyishyapti. A, блядь, man qayerdan bilaman nima qilishni? Может, o'shaning uchun ham sani oldingga kelgandirman. Что думаешь? Что думаешь? Bunday aytyapti-da, "San bundan qilishing kerak" deyapti. Блядь, man qayerdan bilaman? Сделай! Qilib ber, bo'ldi, pulingni olyapsan, bo'ldi, qilib ber menga, bo'ldi. Vo, aka, mashinangiz zo'r ekan, qayerdan olasiz? Sir bo'la qolsin. O'qimasdan turib biznes boshlasa bo'ladi, matematik xatoni kechirmaydi. Reja kitob, rejali tavakkal. Boy bo'lish siri nimada? Kamroq harakat. Okey, sukiya. Elar, elar.